U qo'limiz bu qo'limizga bo'ysunmaydi. U ko'zimiz bu ko'zimizga dushman. Ruhiy xasta, jismonan xasta bir jismimiz bor. Bir xalq olarak, bir madaniyat olarak. Seni hayotdagi vazifang ana qo'ydi ustiga sakrayotgan qo'chqorni vazifasidan farq qiladi. Qanday qilib taralla bedod qilib yurishi mumkin edi? Bilib turibman, bir odam meni faqatgina meni o'qishim uchun 200 so'm nima degan pul? 200 so'm yashil bo'lardi. Va men juda yomon ko'raman 200 so'm. Sen o'zingga tanlaganing chegara o'qu bir chegara bo'lsinki haddingdan oshma. Jim tur, bilma. Agar bilib qolsang, bilganingni bildirma. O'ylama, fikrlama. Va bularni qilsang ham boshqalar bilib qolmasin. Nimaga? Chunki ziyon beradi. Fikrlash o'rningdan deylik turganing uchun, o'rningdan turish dedik-ku. O'rningdan turganing uchun seni masxaralayotgan nigohlarga e'tibor bermay, eshik tomon baribir yura olishdir. Fikrlash tabiiyki xavfli ish. Dunyodagi eng xavfli ish va eng og'riqli ish. Zulmat haqida, yorug'lik haqida, soya haqida, haqiqat haqida, zanjir haqida, yana erkinlik haqida yoki qo'rquv va ozodlik bularning hammasini qamraydi. Biroz mashaqqat, biroz istirob, biroz ishq, biroz tashvish, ayriliqlarni og'riqlarni talab qiladi. Voz kechishlar, rad etilishlar va rad etishlar ko'rsatish, ya'ni qarashga taklif qilish. Do'stim, sen qara, mana bunga qarachi. Buni anglashga urin. Bunday bunday emas, yo'q. Buni qaraginda. Qara, o'z ko'zing bilan ko'r. O'zing his qil, o'zing angla, sen qil. Sen mana bu tomonga, yo'q, u yoq emas, bu tomonga. Bir insonni rivojlanishi uchun eng zo'r vositadir undash, qarashga undash. Yurak bilan qarash. Jamiyatlarda butun asrlar davomida qilinayotgan ish insonlarni soyaga jalb qilish. Soyaga qara, soyaga qara, soyaga qara. Boshqa tomon bilan ishing bo'lmasin, buni ko'r. Mana qara qanaqa qo'shiq aytyapti. Mana qara qanaqa raqsga tushyapti. Boshqa narsani o'ylama. Darding osh bo'lsin. Darding osh bo'lsin. Darding to'y bo'lsin. Darding u bo'lsin. Darding bu bo'lsin. Boshqa narsani o'ylama. Belgilarda qo. Belgilar atrofida qo. Shuni atrofida raqsga tush. Soyalar bilan raqsga tush. O'ylaymanki, buni o'zgarishimizni istamaymiz. Bizga qullik yoqib qolgan. Biz jallodini sevadigan bir mahkumga aylanganmiz. Biz jallodlarimizni sevamiz. Jallodimiz ko'zimizga ko'rinib bir narsa bilan niqtab turmasa, hayotimizda ma'no yo'qolib qoladigan darajaga tushib qolganmiz. Og'irmi? Og'ir. Achchiqmi? Achchiq. Haqiqatmi? Yo'q deb ko'ringchi.